Oling, mana uni sasitdi. Sasitdi past qilma, bu borku, bolalaringizgacha boqadi bu taka. Voy o'lay dugona, salkam tuzsizga uchrabsan-ku. Nima qilaydi aka, nega uchunman? Yo'q. Siz ham rosa avjiga chiqdingiz ham, miyo miyo. Bo'ldi, yeching mana uni. Yo'q, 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 bo'ldi olmaydi. Ichmadingizmi? Aytmadim. Bu kim? Og'ayni yangi xo'rozlikka qo'shildi. E, qalaysiz? To'y kuni keladi hamma narsa. Og'zingni och. Yaxshi bola ekansan. Mana uni o'sha, mana, mana, mana uni o'sha. Oyog'idan o'sha. E, to'ttishini qarang, kortejimizga aqa-baqa qil. Birinchi devram orqamdan yuringlar. Bo'ldi, tushing oldimga. Oh jonim, jonim, asalim meni. Qalay, charchamadingmi? To'y zo'r o'tdimi? Yaxshi o'tdi, lekin shu xo'rozimga shegacha kirishi shartmidi? Albatta shart. Xo'roz o'zlar hech qachon xo'rozidan kechmaydi. Sinfdoshlaridan kechsa ham xo'rozidan kechmaydi. Qara.